Yigit сварщик bo'ladi. Qizni dadasi сварщик ga bermayman deydi. Yigitni qanaqa narsalar qo'lidan kelishini bilgandan keyin qizni o'zi aytib beradi. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz, obunachilarimiz. Anchadan beri video bo'lmagan edi. Bugun ko'chma do'kon emas, so'rilarimizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Bizani mana shu temirchi xonamiz, seximizdan yana bitta kasbimizni, ishimizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Xo'sh, manzilimiz Kattaqo'rg'on, Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanini 32-maktabni oldida, Iska mahallasida. Xo'sh, so'rilarimiz har xil razmerda bor. Misol uchun, mana bu katta chorpiya juda ham shohona bo'lyapti. Adashmasam, bunaqani hali hech kim ko'rmagan. Bu 3,5 ga 2,60 bo'lyapti. Zinalari bilan 280 ham chiqadi. Xo'sh, mana bu so'rimizni 4 metrga 260 под заказ qilib beryapmiz. Buni narxi 4 million 800 ga, Samarqand viloyatini hamma tumanlariga 4 million 800 ga доставка si bilan chiqyapti. Xo'sh, mana ko'rishlaringiz mumkin, oldida zinachalari ham bor, juda ham baquvvat, chiroyli bo'lyapti. Listi tunkalari yangidan qo'yilyapti, profillarida ham hech qayerda ulangan, сварка qilingan ulog'i yo'q. Hamma joyi butun profillardan qo'yiladi. Xo'sh, mana bu tomonda ham под заказ xuddi mana shunaqa 4 metrligidan qilyapmiz. Standart razmerlarimiz kichkina, kichkina razmerlarimiz 2,60 ga 3 metr bo'ladi. Agar kimda kim kichkinaroq yo bundan ham kattalarini xohlasa, под заказ qilib beraveramiz. Заказ bergandan keyin 2 kunda bitirib yetkazib beramiz. Xo'sh, mana bu tomonda yana qurilyapti. Mana bu hovliga qo'yadigan listimiz. Hovliga qo'yadigan listimiz, buni ham har xili bor. Arzonroqlariga 1.3 dan qo'yamiz, qimmatroqlariga mana birinchi boshda ko'rgan chorpiyalarda 1,5 стенка ligidan qo'yilgan. Xo'sh. Narxlarimiz mana bu so'rimiz 2,60 ga 3 metr, 3 million 300, 3 million 300 доставка si bilan, краска lari Hammerdan zarli, zo'ridan bo'ladi. Xo'sh, hali bezaklab berib, краска qilib qilganimizdan keyin ularni ham rasm videolarini tashlab qo'yamiz. Mana bu so'richani под заказ qilib berganmiz. 2,60 ga 2,10, mana kichkinagina qilib, mana hozir bu tayyor holati, hali qalpoqlarini qo'yamiz, juda ham chiroyli bo'ladi mana. Qora краска и ustiga tilla yomg'ircha berganmiz. Hozir videoda bilmadim qanday ko'rinyapti, lekin juda ham chiroyli bo'lgan. Fasonlarimiz har xil, bir 100 dan ziyod, hech qaysi chorpiya bir-birini takrorlamaydi. Mana shunaqa qilib profilchadan xuddi zargardishidek qilib terib chiqamiz. Mana bu tomonda oddiyroqlari. Mana bular 3 million 100 dan, materiali baquvvatligi, hamma narsasi bir xil, faqat mana bu suyanadigan gulida farqi bor. Mana bu печать gul zavodniki. Bular arzonroq chiqadi. Shu uchun ham 3 million 100 ga доставка si bilan qilib beramiz. Agar mana bunga o'xshatib profildan ручной terib chiqadigan bo'lsa, buni narxi oshadi. Aytganimdek, 3 million 300, 3 million 400 ga доставка si bilan bo'ladi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana bunda shaxmatcha qilib terib chiqqanmiz. Mana xillari ko'p, kanalimga tashlab qo'yaman, gullarini ham. Kimga qiziq bo'lsa, nomer pastda, telefon qilib so'rashlaringiz mumkin. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.